Tushimga kiribsiz bugun negadir. Toki tong otguncha gaplashdim, kuldim, ko'z ochib oshiqdim. Yana siz tomon chiqmaysizmi endi? Dada, men keldim. Bag'ringiz taftidek, qaynoq qabringiz, yana bir quchay deb so'zsiz egildim. Ovozingiz tinglay, bir bora bolam deng, chiqmaysizmi endi? Dada, men keldim. Tog'dek o'rningiz bor hamon qalbimda. Sizsiz o'tgan kunlar qadringiz bildim. Hech kim qo'llamadi siz kabi meni. Chiqmaysizmi endi? Dada, men keldim. Keling, gaplashamiz og'ayinlardek. Siz sabab ming shukr shu kunga yetdim. Bugun duoingiz xumori tutar. Chiqmaysizmi endi? Dada, men keldim. Keldingmi bolam deng. Miriqib tinglay. Bugun poyingizda boshimni egdim. Mendan rozimisiz? Bilmam, dog'daman. Chiqmaysizmi dada? Bugun men keldim. Bu foniy dunyo gunohga to'ldi. Armonsiz dardlarim sog'inchda qoldi. Onam ham qiynalib sochlar oqardi. Chiqmaysizmi dada? Men keldim. Bolam deng, suying, erkalang bir bor, faxrlaning siz ham. Farzandim shunday deb. Sog'indim sizni judayam qattiq. Chiqmaysizmi endi? Dada, men keldim. Inshaalloh jannatlarda ko'rishaylikda, sizni bog'larida o'zim sayr qildiray. Oilamiz bir bo'lsin hamisha hamon. Dadajon, sizni juda sog'indim. Keldim dada yoningizga, mehringiz bering. Bolam deng, qizim deng, o'g'lim deb suying, faxrlaning. Bizning ham rohatimiz ko'ring. Chiqmaysizmi endi? Dada, men.